adang kelsin, men senga ko'rsataman, yaramas. Och eshikni. Eshityapsanmi? Adajon, Labe. ko'chada sizni o'rtoqlaringiz chaqirishyapti. E, kim bo'ldi ekan shu paytda? Hozir, hozir. Oyi, nimaga dodamni ko'chaga chiqarib eshikni qulflab qo'ydingiz? Dodam hech kim chaqirmayatuvdi-ku. Bitta yaxshi ovqat qilganman, ikkalamiz borib maza qilib yeymiz. Nima, dodam ovqat yemaylarmi? Yo'q, doda hech narsa yemaydi. Bo'ldi, ko'p gapirma. Yur. Abdurahmon, Labi doda. kel o'g'lim. Issiq non bilan qaymoq olib keldim. Maza qilib yeb olaylik. Ha, Voy, oyingni ham chaqir. Oyingni ham chaqir. ha, hozir. Kel oqa. Ha, oyingni chaqirmadingmi? Ular qaymoq yemas ekanlar. Abdurahmon! Och eshikni. Abdurahmon, Ha doda. u qulog'im og'irroq, o'zing bilasan. Do'qir do'qir ovozi eshitdim. Nima gap, tinchlikmi? Ahamiyat bermang, hech nima. Ha, mayli. Qani ol, qaymoqdan ol. Hali adang kelsin, men senga ko'rsataman, yaramas. Och! Assalomu alaykum ada. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. E, nima shovqin? Ha, e, tinchlikmi, nima qo'shsan? Ko'rmaysizmi mana qilgan ishini? Bu yoqqa kel. Nima qilganing bu, ha? Nega meni qulflab qo'yding? Ha, tinchlikmi? Oyi, siz ham shu ishni kecha dodamga qildingiz-u? Nima qildi o'g'lim? Ada, siz bilmaysiz. Dodamga ovqat bermaslik uchun dodamni ko'chaga chiqarib eshikni qulflab qo'ydilar. Nima? Adasi, ishonmang yosh bolani gapiga. Sen hali mani otamni ko'chaga haydaydigan bo'ldingmi? Yo'q, haydamadim. O'char ovozingni ikki yuzlamachi. Agar menga Xudo sog'lig'ini bersa, sandagi xotinni o'ntasini topaman. Lekin adamni tirnog'ini ham topa olmayman. Kechiring adasi, kechiring. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. To'xta bolam. Uyam o'g'il katta qilyapti. Kelin ko'radi. Kelin bu dunyo qaytar dunyo. Ha, qaytar dunyo.